8 декабр Узбекистан Республикасы Конституциясы қабыл қылынған сана. Тинч ва осойишта ҳаётимиз, ҳар соҳада эришиётган юқларимиз пойдаворуман. Мамлакатдаги демократик жараёнлар, ўзгаришларга ҳуқуқий замин бўлаётган бош қомусимиз кучга кирганига 28 йил толмоқда. Har bir insoniy huquq va erkinliklari kafolati bo'lgan konstitutsiyamiz bayrami arafasida uning imkoniyati cheklangan kishilarga mo'ljallangan, ya'ni Braille alifbosidagi nusxasi, shuningdek nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonun matni Braille alifbosida chop etildi. Xalqimizning orzu-umidlari ifodasi sanalgan konstitutsiyada erkinligimiz, barcha huquqlarimiz kafolatlangan. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 28 yillik bayrami munosabati bilan asosiy qonunimiz Braille alifbosida kitob holda nashrdan chiqdi. Mana O'zbekiston Respublikasida hozirgi kunda 700 mingga yaqin nogironligi bo'lgan shaxslar yashaydi. Shundan masalan 100 mingga yaqin 16 yoshgacha bo'lgan nogironligi bo'lgan shaxslar bor. Bularning manfaati birinchi navbatda mana O'zbekistonning asosiy qonuni bilan tanishish yoki o'zlariga tegishli bo'lgan demak qonunlar huquqlari bilan tanishish muhim bo'lganligi uchun mana Braille alifbosida shu nashr amalga oshirildi. Aslida bor edi, oldin ham bor edi, 3 yil oldin nashr etilgan edi O'zbekiston konstitutsiyasi Braille alifbosida, lekin hozirgi nashr bu inson huquqlari bo'yicha milliy markazi bilan Adolat nashriyoti hamkorligida rasmiy nashr ko'rinishida birinchi marta chop etilyapti. Qo'limdagi ushbu kitob O'zbekiston Respublikasining nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonun. Bu qonun o'zi yaqindagina joriy yilning 15-oktyabr kuni qabul qilingan edi va birinchi marta Braille alifbosida ham chop etildi. Inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasining milliy markazi va Adolat milliy huquqiy axborot markazi bilan hamkorlikda tayyorlangan ushbu nashr jismoniy imkoniyati cheklangan shaxslar mo'ljallangan. Millatimiz manfaatlariga xizmat qiluvchi, xalqchil va eng asosiysi elimizning orzu maqsadlarini o'zida ifoda etgan konstitutsiyamiz baxtli, farovon, tinch va osuda hayotimiz garovidir. Braille alifbosida chop etilgan ushbu hujjatlar esa jismoniy imkoniyati cheklangan shaxslarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini ta'minlash hamda amalga oshirish maqsadlariga xizmat qilishi shubhasiz.